Assalomu alaykum mening aziz sevimli qovg'alarim. Men Mila Davletova va bu sizning mart oyi uchun munajjimlar bashoratingiz. Qiziqarli videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'ling, klass bosing, do'stlaringiz bilan baham ko'rib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Men albatta xursand bo'laman. Mart oyi qovg'a burchlariga nimalarni olib keladi? Mart oyining boshida hali qolib ketgan ishlarni qilish davri bo'ladi. Hali hamma narsa pauzada, kutish davrida bo'lishi mumkin. Chunki bizda Merkuriy hali 10-martgacha retrograd holatda bo'ladi. U hozirda sizning burjingiz Qovg'a burjida va sizning birinchi uyingizda joylashgan. Birinchi uy bu men. Men nimani hal qilaman? Men nimani boshlayman? Men nima haqida o'ylayman? Xullas, bu sizning shaxsiy uyingiz. Bunda siz balki o'z rejalaringizni yoki o'z fikrlaringizni o'zgartirasiz. Balki 10-martdan keyin nimanidir yangilaysiz. Balki siz nimanidir kutayotgandingiz va u 10-martdan keyin amalga oshadi. Yoki siz 10-martdan keyin harakat qilishni boshlaysiz. Bilmayman, balki shu paytgacha ma'lumotlarni to'playotgandingiz. 10-martgacha yangi biror ishni boshlamang. Qimmatbaho xaridlar qilmang va qandaydir muhim dokumentlarni imzolamang. Chunki Merkuriy retrogradligida biz xatoliklarga yo'l qo'yishimiz va keyin pushaymon bo'lishimiz mumkin yoki fikrimizni o'zgartiramiz. 17-martda aloqalar, dokumentlar, sayohatlar va muloqotlar planetasi Merkuriy sizning 2-uyingizga, pul va daromadlar uyiga kiradi. Bunda esa pullar va daromadlar bilan bog'liq masalalar bo'ladi. Balki siz biror masalada bosh qotirasiz yoki qayergadir ketasiz. Moliyaviy hujjatlarni imzolaysiz yoki kim bilandir uchrashib mablag'lar haqida gaplashasiz. Xullas, mana shu masalalar 17-martdan keyin bo'ladi. Venera, pullar, sevgi, muhabbat, go'zallik va sevgi munosabatlar planetasi 6-martda sizning 4-uyingizga kiradi va sizning ko'chmas mulk bilan bog'liq masalalaringiz faollashadi. 4-uy bu sizning turar joyingiz yoki ko'chmas mulkingizni va u bilan bog'liq hamma narsani bildiradi. Balki siz o'zingiz sotib olishni istagan kvartirani topasiz. Balki ilk to'lovni to'laysiz, ammo buning uchun 10-martgacha Merkuriy to'g'ri harakatiga o'tguncha kutib turing. Balki siz o'z uyingizni bezashni boshlaysiz, yoki dizaynini o'zgartirasiz, yoki devorlarini boshqa rangga bo'yaysiz, balki qandaydir chiroyli yostiqlar sotib olasiz, balki kimdir mehmonga keladi. Chunki 4-uy bu sizning yashayotgan uyingizni anglatadi va Venera ham u yerga kiradi. Uyingizga qandaydir bir bayram kirib keladi. Bu bir ajoyib yangilik bo'lishi yoki o'zingiz sevib kutayotgan mehmoningiz bo'lishi mumkin. O'rtog'ingiz mehmonga kelishi mumkin yoki qandaydir ziyofat bo'ladi va uyingizga ko'plab mehmonlarni chaqirasiz. Venera bu shirinliklar, vino, mevalar va mehmonlarga chiqariladigan barcha nozu ne'matlarni timsol etadi. 8-9-10 martda Venera surprizlarni va kutilmagan hodisalarni olib keluvchi Uran planetasi bilan birlashadi. Balki qandaydir kutilmagan xabar yoki kutilmagan voqealar burilishi sodir bo'ladi. Kutilmaganda balki uyingizdan chiqib ketasiz va boshqa joyga uchib ketasiz. Hatto bir necha kunga ham bo'lishi mumkin, chunki Uran aviatsiyaning planetasi va sizning ham boshqaruvchi planetangizdir. Aslida sizning ikkita sayyorangiz bor, Uran va Saturn, va ushbu oyda ularning ikkalovi ham faol holatdalar. Uran Venera bilan birlashgan paytda siz kim bilandir tanishishingiz mumkin. Masalan, siz uyingizga mehmonlarni chaqirasiz va ulardan biri sizni o'z do'sti bilan yoki tanishi bilan tanishtiradi va siz uni sevib qolasiz yoki orangizda sevgi munosabatlari paydo bo'ladi. Ha, shunday holat ham bo'lishi mumkin. Balki kimdir eshiklarni adashtirib, sizning eshigingizni qoqadi va ehtimol keyin u sizning turmush o'rtog'ingizga aylanadi. Balki qandaydir kutilmagan hodisa yoki surpriz bo'lishi mumkin. Yashash joyingiz yoki oila a'zolaringiz yoki o'zingiz birga yashaydigan va o'zingizga yaqin odamlar bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Balki qandaydir kutilmagan ajoyib bir xabar bo'lishi mumkin. Balki qizingiz turmushga chiqadi yoki bo'lajak kuyov bilan sizni tanishtiradi yoki o'g'lingiz bo'lajak kelin bilan tanishtiradi. Xullas, qandaydir kutilmagan burilish bo'ladi.
Venera shuningdek pullarni ham bildiradi. Bunda pullar va ko'chmas mulk bilan bog'liq nimadir bo'ladi. Balki sizning ofisingizni yoki dachangizni sotib oluvchi xaridor chiqadi va tezkor ravishda bitimni imzolash kerak bo'ladi. Balki siz qayergadir uchib ketasiz. Balki bu almashuv bo'lishi mumkin. Balki siz chet eldan ko'chmas mulk sotib olish uchun uchib ketasiz. Lekin 4-uydagi Venera ko'chmas mulk masalalari uchun, masalan, dizayn yoki umuman o'zgartirishlar uchun yaxshi ta'sir qiladi. Balki siz dizayner bilan uchrashasiz va u sizga kvartirangizni o'zgartirish uchun noodatiy, ajoyib g'oyalar va fikrlarni beradi. 4-uy bu shuningdek ota-onalar, nasl-nasab, urug'-aymoq va familiyani bildiradi. Balki siz kutilmaganda familiyangizni o'zgartirishga qaror qilasiz. Yoki o'z ota-bobolaringizdan biri haqida qandaydir ma'lumotni bilib olasiz. Xullas, Uran sayyorasi bo'yicha kutilmagan nimadir sodir bo'lishi mumkin. 9-martda sizning 8-uyingizda pullar uyida to'linoy paydo bo'ladi. Pullar mavzusi bo'ladi. Umuman olganda, Merkuriy ham pullar sektorida, ya'ni Merkuriy daromadlar uyida, to'linoy esa mablag'lar uyida. Bular ikkita turli sektorlar, ammo ikkalovi ham pullar uchun javob beradi. Shuning uchun 9-martdagi to'linoy qandaydir moliyaviy ahvolni yoritadi. Balki katta pullar bilan bog'liq, balki o'zgalarning pullari bilan bog'liq ahvolni. Balki kimdir sizga pul investitsiya qiladi yoki siz kredit olasiz. Balki aksincha ko'p pul sarflab qimmatli bir xarid qilasiz. Balki siz nimagadir pul tikasiz. Balki bu meros haqida yangilik bo'lishi mumkin. Balki davlat tomonidan beriladigan yordam yoki bola uchun beriladigan nafaqa bo'lishi mumkin. Soliqlar ham o'zgalarning puli hisoblanadi, ya'ni davlatga to'lanadigan pullar. Sug'urtalar, xullas, qandaydir moliyaviy masalalar 9-martda yechilishi mumkin. Balki siz qayta moliyalashtirish yoki bir hisobni yopib, ikkinchisini ochish bilan shug'ullanasiz. Odatdagiday to'linoydan so'ng 2 haftadan keyin 24-martda yangi oy chiqadi. U sizning 3-uyingizda joylashadi. 3-uy bu juda harakatchan sektor, harakatlar uyidir. Balki yangi mashina, mototsikl yoki velosiped sotib olishingiz mumkin. Balki 24-martdan keyin yaqin bir joyga qisqa sayohat ham bo'lishi mumkin. Balki qarindoshlarnikiga borib kelish kerak yoki ularning o'zlari kelishadi. Opa-singillar va aka-ukalar ham 3-uyning mavzusi. Balki bu qandaydir yugura-yugur bo'lishi, hujjatlarni tayyorlash, spravkalar yig'ish bo'lishi mumkin. Imtihon topshirish yoki kurslarda o'qish masalalari bo'lishi mumkin. Istagan kasb va mahoratlarni o'rganish ushbu davrda yaxshi natijalarni beradi. Hammasi 24-martdan keyin bo'lishi mumkin. 23-martda esa ikkita juda ham kuchli planetalar Mars va Pluton birlashishadi va ular sizning 12-uyingizda birlashadilar. 12-uy bu uzoq joylar, chet el, ishlarni tugatish yoki eski ishlarni bitirishni bildiradi. Nimanidir tugatish kerak, nimadandir voz kechish kerak. Bunda Mars sizga eski nimanidir hal qilishga, tugatishga yoki tozalanishga yoki biror narsadan voz kechishga yordam beradi. Yoki nimanidir qandaydir tartibga solish bilan shug'ullanishingiz mumkin. Va bu 31-martgacha davom etadi. 31-martda esa Mars 12-uyingizdan chiqib, sizning burjingizga 1-uyga kiradi. Mars Qovg'a burjiga kirganida siz juda ham energiyaga boy bo'lasiz. Harakatni boshlash uchun, biror ishni boshlash uchun juda ham kuchga to'la bo'lasiz. Balki siz sport bilan shug'ullanishni boshlaysiz, balki kimdir qayergadir jo'nab ketadi yoki biror bir biznesni katta g'ayrat bilan boshlaysiz. Va Mars 31-martdan to 14-maygacha sizning burjingizda bo'ladi. Shuning uchun aprel va mayning yarmigacha siz juda ham faol, energiyaga to'la bo'lasiz. Balki qandaydir sayohatlar yoki ish sayohati bo'lishi mumkin. Asosiysi hech kim bilan janjallashmang, chunki unutmang, Mars bizda agressiv planeta. Agar 23-martdagi birlashishga kelsak, ushbu Pluton va Mars juda kuchli planetalar.
Pluton umuman atom energiyasini, yer osti boyliklarini, hukumatni, politsiyani temsil etadi. Xullas qarshi turib bo'lmaydigan narsalarni bildiradi. Bunda ehtiyot bo'ling. 23 martda hech qanday namoyishlarda qatnashmang va xaloyiq yig'iladigan joylarga bormang. Chunki ushbu birlashuv sizning 12-chi uyingizda bo'ladi va 12-chi uy bu izolyatsiya uyidir. Va balki sizni qayergadir izolyatsiya qilishlari ham mumkin. Ya'ni bu yerda 22, 23, 24 martda qandaydir xavfli holat bo'lishi mumkin. Balki kim uchundir bu uzoq joylardagi ishdir. Bilmayman, balki gaz ishlab chiqarishdir. Balki bu sport musobaqalari yoki stadionga futbolga borish bo'lishi mumkin. Chunki Pluton ko'pchilik odamlarning to'planishi, ya'ni xaloyiqni bildiradi. Mars esa sportni. Balki bu qayergadir chet elga ketish bo'lishi mumkin. Masalan, futbol yoki konsert ko'rishga borish ham bo'lishi mumkin. Aytgancha, ushbu birlashuv 2 yilda bir marta sodir bo'ladi. O'tgan safar 2018-yil bahorda bo'lgandi. Eslab ko'ringchi, sizning hayotingizda ushbu paytda nimalar sodir bo'lgandi? Siz xaloyiq orasiga tushib qolgan qandaydir bir voqea bo'lganmidi? Ko'ramiz, bu yil ham shunga o'xshash voqealar takrorlanarmikin. Yana bir juda ham muhim hodisa 23 martda sizning burjingizning boshqaruvchi planetasi Saturn o'z burjini o'zgartiradi. Nafaqat o'zgartiradi, balki sizning qovg'a burjingizga kiradi. O'tgan safar u sizning burjingizda 30 yil oldin joylashgandi. Chunki Saturnning bir sikli, ya'ni burjlarni aylanib chiqishi 29,5 yildan iboratdir. Shuning uchun orangizda yoshi kattaroqlar bo'lsa, unda o'ylab ko'ring, 29-30 yil oldin Saturn sizning burjingizda joylashganida hayotingizda nimalar sodir bo'lgandi. Xullas, Saturn karma, ya'ni taqdir sayyorasi va u sizning hayotingizni o'zgartiradi. Saturn insonni hayotga hushyor boqishga majbur qiladi. Hayotingizda nimani o'zgartirish kerakligini tushunib yetasiz. Hozircha Saturn 3 oygina, 23 martdan 2 iyulgacha birinchi uyingizda bo'ladi va sizga kelajakning suratlarini, hayotingiz qanday o'zgarishini xuddi filmning reklamasiday qisqa rolik qilib ko'rsatadi. Keyin 2 iyulda u yana 12 uyingizga, ishlarni tugatish uyiga qaytadi va dekabr oyida sizning burjingizga birinchi uyga kirib, 2023 yil 8 martgacha shu yerda joylashadi. Shunday ekan, qandaydir o'zgarishlar davri boshlanmoqda va u deyarli 3 yil davom etadi. Bunda ko'pchilik qovg'alar ko'chib ketadilar. Kimdir ajrashadi, kimdir turmush quradi, kimdir ishini o'zgartiradi. Agar sizning ascendentingiz qovg'a burji bo'lsa, bu sizga ko'proq ta'sir qiladi. Sizda o'zgarishlar ko'p bo'ladi. Saturn o'z burjimizda joylashganida xuddi orqaga yo'l yo'qday bo'ladi. Xuddi siz ko'prikdan bir qirg'oqdan ikkinchi qirg'oqqa o'tganday bo'ladi va ko'prik qulab tushdi yoki yonib ketdi. Bo'ldi, orqaga yo'l yo'q. Orqaga qayta olmaysiz endi. Va ko'pchiligingiz mana shunga o'xshash qandaydir qarorlar qabul qilishingiz mumkin. Masalan, bo'ldi, ishdan bo'shayman yoki yashash uchun o'zim xohlagan boshqa shaharga ko'chib ketaman. Xullas, hayotda kamdan-kam bo'ladigan juda muhim ahamiyatli qarorlarni qabul qilasiz. 23 martgacha esa Saturn sizning 12 uyingizda bo'ladi. Bu ishlarni tugatish, o'z ichini kovlash, siklning tugashi, biror narsadan qutulish bo'ladi. Saturn 2017 yil dekabrdan beri sizning 12 uyingizda edi. 2,5-3 yildan beri. Kimdir o'zini xuddi qamoqxonada yashaganday his qildi. Chunki 12 uy izolyatsiya va qamoqxona sektoridir. Balki shartnoma bo'yicha siz qayerdadir ishlashingiz kerak bo'ldi, yoki nimanidir kutdingiz, yoki sizda qandaydir cheklashlar bor edi. Balki siz davolanayotgan edingiz, chunki 12 uy shifoxonalarni ham bildiradi. Xullas, mana shunday cheklanishlar va kutish va cheklash davri endi 23 martda tugaydi. Va nihoyat endi siz o'zingizga yangi hayotni qurishni boshlaysiz. Bu juda ham jiddiy holat, chunki bu kamdan-kam sodir bo'ladi va sayyoralarning kamdan-kam bo'ladigan holatlari kuchliroq ta'sir qiladi. Shuning uchun hayotingiz o'zgarishiga tayyor bo'ling. 23 martda Saturn sizning izolyatsiya sektoringizdan chiqqanidan so'ng
bu bir ozodlikka chiqishday bo'ladi. Balki haqiqatdan ham kimlardir cheklovchi ba'zi majburiyatlardan qutiladilar. Agar bu kutish davri bo'lgan bo'lsa, masalan, vizami yoki qandaydir bir qog'ozmi, unda sizning kutish davringiz tugab, o'zingizga kerakli hujjatni olishingiz mumkin bo'ladi. Va oxirgisi millionerlar aspekti. Bu mart oyida sodir bo'ladigan eng yoqimli hodisa bo'ladi. 29 martdan 6 aprilgacha Yupiter va Pluton birlashadilar. Ular ham sizning 12 uyingizda, uzoq yurtlar uyida birlashadilar. Bu juda katta pullarni bildiradi. Balki chet eldan pullar kelishi mumkin, balki bu uzoqda ish yoki imkoniyat bo'ladi. Moliyaviy jihatdan daromadli bir ish bo'lishi mumkin. Balki bu qandaydir yashirin pullar bo'lishi mumkin. Balki bu sug'urta tomonidan to'lanadigan katta to'lov bo'lishi mumkin. Yoki ishga yaroqsizlik holati uchun pul to'lanishi bo'lishi mumkin. Yoki qandaydir kasallik uchun to'lanadigan pullar bo'lishi mumkin. Masalan, siz biror muddat ishlay olmadingiz, lekin keyin shu sababli sizga pul to'landi. 12-chi uy yo'qotishlar uyi. Balki sizning qarindoshingiz vafot etdi va sizga katta pullar qoldi. Qarindoshingiz emas, boshqa tanishlaringizdan ham meros qolgan pullar bo'lishi mumkin. Shunday ekan, 12-chi uy meros pullarini ham bildiradi. Yoki kimdir sizga nimanidir meros qilib qoldirdi. Faqat pullar emas, balki uy, kvartira, mashina yoki qimmatbaho buyumlar ham bo'lishi mumkin. Ushbu millionerlar nazari bu yil sizga yana 2 marta tushadi. 2 marta iyul oyida va 3 marta noyabr oyida. Shuning uchun sizda millioner bo'lishingiz uchun ushbu yil 3 imkoniyat bo'ladi. Mana shunday qiziqarli mart bo'lishi kutilmoqda siz uchun aziz sevimli qovg'a burchlarim. Sizni yaxshi ko'raman, sizga omad tilayman. Xayr, ko'rishguncha.